Düşmen safını sındırar Halid ibn Velid Mücahidge ders bolar Halid ibn Velid Bu Halid ibn Velid radıyallahu anhu bolar Düşmen safını sındırar Halid ibn Velid Mücahidge ders bolar Halid ibn Velid Düşmen safını sındırar Halid ibn Velid Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulih Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Bara ibn Malik radıyallahu anhu ve ardah. Halid ibn al-Velid ve qoşinga qattiq turib oldiki meni bog' ichiga uloqtiringlar dedi. Halid ibn al-Velid razı bo'lgandan keyin musulmonlar nayzalarini ustiga qalqonni qo'yib, uni ustiga Baro ibn Malikni chiqarishib, ko'tarib bog'ni ichiga uloqtirishadi. Baro ibn Malik qo'lida qilichi va qalqoni bor. Birdan musulmonlar 4-5 kishi ko'targan holatda bog' ichiga uloqtirishadi. Bog' o'sha aytib o'tdik Hadiqatul Maut. Eshik yaqinidagi bir joyga tushada eshikka juda oz masofa qolgan holatda. Lekin murtadlar juda ham bu narsadan tasodif fi holat bo'lganligi uchun kutmagan holatda hayron bo'lishadi. Birinchidan musulmonlarda manjaniq, ya'ni palahmon yo'qki, palahmonda uloqtirsa. Endi uloqtirilgandan keyin ham palahmonda o'qini o'rniga odam tushib kelganligi uchun juda o'zlarini yo'qotgan. Lekin Baro ibn Malik tushgan zahoti yo'q, eshikka yugurib eshikni ochmoqchi bo'lgan. Undan keyin murtadlar uni eshikni ochishga yo'l qo'ymasligi uchun juda ko'plab qarshiliklar ko'rsatadi. Bunisi qilich bilan ursa, bunisi nayza bilan ursa, bunisi kamon otib, shunday Baro ibn Malikni eshikni ochishlikdan qaytarishgan. Lekin Baro ibn Malik barqaror holatda ozgina jilib-jilib o'sha o'zi aslida qimirlab turgan eshikni bu tarafdan musulmonlar qattiq kuch bilan silkitib turgan eshikni Baro ibn Malik yog'ochini olib katta ravotlarga o'sha orqa tarafidan yog'och ilinadi. O'sha yog'ochni ko'tarish bilan bu yoqdan musulmonlar turtigan holatda eshikni ochib yopirilib kiradi musulmonlar. Buni ko'rgan murtadlar qo'shini boqqa kirgandan keyin nizom o'rnatilmagan bayroqlar ostida qo'yilib, qo'mondonlar o'z o'rniga qo'yilib jangga shaylanib turishmagan, balki o'zlarini himoya qilgani kirgan xolos. Musulmonlarning qo'shinini yopirilib kirganini ko'rgan murtadlar qo'shini sarosimaga tushgan. Musulmonlar Allohning izni bilan yopirib kirib, takbirlar aytib, birma-bir o'ldira boshlaydi. Aytib o'tdik, avvalgi jang boshlanganda 7000 ta qatl bo'lgan. Undan keyin kofirlar chekinayotganda ham yana 7000 ta qatl bo'lgan. Endi bu bog'ning ichida ham 7000 ta qatl bo'ldi kofirlar tarafidan. Endi mana bu yerda musulmonlar lashkarining ichida bir shaxs juda ham katta o'ringa ega bo'ladi, Yamoma jang, ya'ni hal qiluvchi jang. Lekin aytib o'tdik, Baro ibn Malik radhiyallohu anhu eshikni ochgandan keyin ko'p zarba yeganligidan yiqiladi. Jangdan keyin Baro ibn Malikni tanasidagi jarohatlarni sanasak 80 dan ortiq jarohati bor edi deyshadi. Bu qilgan ishidan Halid ibn al-Valid juda xursandligini jangdan keyin aytib, chunki asosiy ishni bu qildi. Go'yoki jangga nuqta qo'ygan inson Baro ibn Malik bo'ldi. Shuning uchun Halid ibn al-Valid bu kishini juda ehtiromlab, hattoki rivoyatlarga qaraganda jangdan keyin bir oy muolajasiga o'zi bosh-qosh bo'lib, har kuni Halid ibn al-Valid xabar olib turganligi tarixda zikr qilinadi. Keyingi asosiy qo'shinning ichida Baro ibn Malikdan keyingi ikkinchi shaxs Baro ibn Malik go'yoki jangga nuqta qo'ygan bo'lsa, jangda yuragi bo'lgan Musaylimani qatlini amalga oshirgan kishi bu. Bu Vahshiy ibn Harb.
Vahşi ibn Harb o'sha Uhud g'azotida Asadulloh Allohning sherlaridan biri Hamza ibn Abdul Muttolib bu kishini shahid qilgan kishi bo'ladi. O'zini hojasi tarafidan buyruq bilan agar Hamza Asadullohni qatl qilsa ozod bo'lishlik shartnomasi bilan qatl qilgandan keyin bu Vahshi ibn Harb ozod bo'ladi. Undan keyin Makka atroflarida yashab yuradi. Makka fathidan keyin Makka ahli islomga keladi. Makkadan Toifga qochadi. Vahshi ibn Harb. Toif ahli ham islom keltirgandan keyin imkoniyati qolmadi-da Vahshi ibn Harbni islom keltirishlikdan boshqa. Endi tarix uzun. Alloh subhanahu va taolo bitta Vahshi ibn Harbdek musulmonlarga katta ziyon keltirgan kishi to'g'risida Alloh subhanahu va taolo 4 ta Qur'oni Karimda oyat nozil qilganligi zikr qilinadi. Chunki elchilar kelgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oldidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'ratadi. Men islom keltirsam gunohimni kechiradimi Alloh taolo? Vahshi ibn Harb to'g'risida Alloh subhanahu va taolo 4 ta oyat tushiradi. Innalloha la yaghfiru an yushraka bihi oyati, ya'ni Alloh taolo o'ziga shirk keltirmoqligini kechirmaydi, undan boshqa barcha gunohlarni kechiradi degan oyat ham Vahshi ibn Harbni haqida nozil qilingan deb rivoyat qilinadi. Shunday oyatlar nozil bo'lgandan keyin Alloh subhanahu va taoloning mehribonligini tasavvur qila olmaydi hech kim. Toif ahli islom keltiradi. Vahshi ibn Harb ham Rasululloh sollallohu alayhi va sallamning huzuriga borib, o'zini islomini Alloh rasulini oldida e'lon qiladi. Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi va sallam sen vahshiymisan? Men vahshiyman. O'tir. Hamzani qanday shahid qilding deb so'raganda, batafsil qanday shahid qilganligini va shahid qilganini go'yoki shunday qatl qildim deb faxr bilan aytgandek gapiradi. Shundan keyin Rasululloh sollallohu alayhi va sallam shunday faxrlanib turibsanmi? Hamza ibn Abdul Muttolibni qatl qilganingdan keyin pushaymon emasmisan deb g'azablanib, bu kundan keyin menga yuzingni ko'rsatmagin deb Rasululloh sollallohu alayhi va sallam buyruq qiladi. Vahshi ibn Harb Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga o'zlarini ko'rsatmay yuradi. To Rasululloh sollallohu alayhi va sallam vafot qiladi, ridda bo'ladi, islomda barqaror turib bergan kishilardan bo'ladi Allohning izni bilan. Lekin qalbida juda ham alamli holat, chunki o'zini xatosini tushunib yetadida Hamzani qatl qilganligi katta jarima ekanligi. Men islomda qattiq jarima qilgan ekanman deb qalbida doim alamza bo'lib yuradi. Yamoma jangi bo'lganida Musaylimani xabari har tarafga buni kazzobligi, musulmonlarga qarshi lashkar qo'shin yollab jang qilganligi to'g'risida xabar borganda Vahshi qalbiga Alloh subhanahu va taolo ni madadi bilan shu Musaylimani qatl qilishlikni qalbiga juda mahkam tukkan edi. Mana bugun Yamoma jangida Hadiqatul Mautda Vahshi ibn Harbga Alloh subhanahu va taolo bir tomonidan imkon bo'ldiki o'ldirishlikka. Musulmonlar aytib o'tdik, bu bog'da 7000 murtadni qatl qildi. Demak, murtadlar tarafidan 21000 kishi qatl qilingan. Vahshi ibn Harb o'zini qo'liga nayzasini olib, payt poylab Musaylimani o'ldirishlik uchun imkon qidirardi. Faqat maqsadi mutlaq qo'shin bilan ishi yo'q Vahshi edi. Faqat maqsadi, hadafi Musaylima. Imkon bo'lishi bilan qo'lidagi nayzani o'sha taraf uloqtirsa, borib Musaylimani qatl qilsa. Lekin Musaylima o'rtada shunday jasorat bilan jang qilar edi. Qochishlikdan mutlaq umidini uzgan. Faqat himoya, hujum barqaror holatda shunday qattiq jasorat bilan jang qilardi. Ba'zilar aytadi, dushman qo'rqoq unday bo'lmagan. Balki arablarda qo'rqoqlik, bunday chekinishlik, xorlik bo'lganligi uchun Musaylima ham o'zini jasorati bilan o'rtada qattiq jang qilib turardi. O'zi kichkinadan kelgan yo'g'on, lekin juda baquvvat jasadga ega bo'lgan kishi bo'lgan. Vahshi ibn Harb Musaylimani uzoq ta'qib qildi. Uzoq ta'qib qilgandan keyin
Vahşi ibn Harb'ga qo'shilib musulmonlar pahlavonlardan yana biri Abu Dujana. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'sha Uhud g'azovatida buni ibn Harasha deb nomlagan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni qattiq himoya qilgan kishilardan Abu Dujana ham o'zini qilichi bilan Musaylimani o'ldirishlik uchun payt poylagan edi. Ikkalasi imkon qilsa Musaylimani o'ldirsa. Musaylima bo'lsa o'rtada barqaror turgan holatda jang qilyapti. U aytardiki, Musaylima qatilu an ahsabikum. Ey qavmim, o'zingizlarni himoya qilib, o'zingizlarni obro'yingizlarni, vataningizlarni himoya qilib jang qilinglar deb qichqirgan holatda jang qilib turardi. Shu payt Abu Dujana Musaylimani yaqiniga kelib, qilichini ko'tarib, kallasini olishlikka hozir u nozir bo'lib turgan bir vaqtda Vahshiy tarafidan nayza uchib kelib, Musaylimani qorniga kiradi. Musaylimani qorin qismiga nayza kelib kirgandan keyin yiqilayotgan vaqtida Abu Dujana o'zini qilichi bilan Musaylimani kalla qismiga uradi. Va yiqiladi Musaylima yiqilgandan keyin Abu Dujana Musaylimani o'ldirdim deya nara tortadi. Ya'ni Musaylimani men o'ldirdim degan nara tortgandan keyin o'sha bog'ning ichiga qurilgan 2 qavatli bino bo'ladi. O'sha 2-chi qavatida bog'ning egalaridan bo'lgan bir kampir jangni bevosita kuzatib turadi va ayni Musaylimani ta'qib qilib kuzatib turgan bo'ladi. Chunki Musaylima uni bog'ida boshpana qilib o'sha yerda turgan edi. O'sha 2-chi qavatda qarab kuzatib turgan kampir ya vayha Musaylima. Qatalahu Abdul Aswad deb turib qichqirgan holatda nara tortadi. Ya'ni Musaylimani qora habash qul o'ldirdi degan chinqirig'idan keyin musulmonlar biladiki, demak, birinchi bo'lib Musaylimaga nayza otgan inson bu Vahshiy ibn Harb ekanligi. Agarchi Abu Dujana men o'ldirdim degan bo'lsa ham, lekin birinchi nayza Vahshiy ibn Harb tarafidan kelganligi mana bu kampirni guvohligida. Musaylima o'ldi. Vahshiy ibn Harb aytadiki, "Al-an irtah qalbi." Ana endi qalbim rohatlandi. Islomdan oldin Islom peshvolaridan bo'lgan Hamzani o'ldirgan edim. Islomga kirganimdan keyin kofir peshvolaridan bo'lgan Musaylimani o'ldirdim. Qalbim endi rohatlandi. Qalbimda doim mahzunlik bo'lib turardiki, Hamza ibn Abdul Muttolibni qatl qilganligim. Endi bugun o'shani fidiyasini berdim shu Musaylimani o'ldirish bilan deb Vahshiy ibn Harb o'zini haqida shunday dedi. Shunday qilib Musaylima o'ldi, qolgan lashkar ham ma'naviyatlari tushgan holatda Yamoma vataniga qarab qochgan qochdi, qolgani qolib o'lgan bog'da ichida o'ldi. Xolid ibn Valid bog'ni egallagandan keyin xabar keladiki, Yamoma, ya'ni Musaylimani mintaqasida jangdan qochib qolganlar o'sha yerga to'plangan va o'sha yerda jangga chiqmagan kishilar, ayollar, chollar, yosh bolalar hammasi o'sha Yamomada to'plangan. Endi Musaylima o'ldi, kattasi o'ldi, lekin aza uning ustiga hammasi g'azablangan, birini o'g'li, birini eri, shunga o'xshagan Yamomada katta muzokara ketyapti. Hatto ayollar ham, chollar ham jang qilishlikka shaylanib turgan. Xolid ibn Valid bilan o'sha sulh qilgan muzokarasida bilamizki, hatto ayollar ham jang qilmoqligi, Musaylimani o'chini olmoqligi uchun shaylangan. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu o'sha xabar yetib kelgandan keyin Yamoma mintaqasiga borishlikni iroda qiladi. Lekin musulmonlarni holatini bir tekshiradida musulmonlar ham juda qattiq charchagan, kuch bergan, jon bergan. To'g'ri, kofirlarga nisbatan shahidlar oz bo'lsa ham, lekin 100 dan 10% ini shahid berishgan musulmonlar.
1200 kişi Yamama cengine Müslümanlar tarafından şehit bulgen. 300'te muhacirlerden, 300'te ansarlardan, 500'te qari, hafizi Kur'an şehit bulgen. Cengi devam ettirişlik melal keledi de Müslümanlarga şu haletini sezdi de Halid ibn al-Valid müzakere alıp barışlikini irade kıldı. Bu yerde oşa Halid ibn al-Valid cenge bu mintakaga kelişlikden aldın bir adamını asir kılgen idi. Musaylime kattalarıdan bulgen Muca'a ibn Murara. Oşa kişi asırlar içi deydi. Lekin Halid ibn al-Valid leşker içiye koşup bunu ikram kılıp alıp kiliyken idi. Muca'a ibn Murara ayti de Halid ibn al-Validge eğer hahlesin min Yamamege baramende muzakere kılaman. Senge suluh kılıçlikini ularge teklif kılaman suluhge alıp kilaman. Halid ibn al-Valid radiyallahu anhu izin berede de kulları boşaltıladı, yani asırlığından azat kılınladı da Yamamege cönetilinladı. Muca'a ibn Murara Yamamege kilip Halid ibn al-Valid sizler bilen suluh kılmakçı, lekin suluhunu şartlarını aytadı. Suluhunu şartlarını aytkenden kigin Muca'a ibn Murara yana Halid'ni aldı gelir. Ya Halid min Yamame degi kişilerge seni aytken teklifini aittim. Lekin ular qo'lidagi bor butunni topshiradigan bo'ldi, qilichi bormi, quroli bormi, boyliklarini hammasini topshiradigan bo'ldi, lekin asr tushmaslik. Shunda Halid ibn al-Valid yo'q, asr tushadi. Hamma yo'g'ini topshiradi, asir ham bo'ladi. Muja'a ibn Murara yana Yamamaga keladi, Halid ibn al-Valid bunga ko'nmaganligini aytadi. Bular aytadiki, agar ko'nmasa jang qilamiz. Shunda Muja'a aytadiki, bo'lmasam ayollaringlar bo'lsa ham kimlaringlar bo'lmanglar, ustingizlarga savutlar kiygan holatingizda qurol olib, o'sha Yamama hududiga chiqib turinglar dedi. Endi 100 minglagan odam qurollarini olgan holatda ustingizlarga savut kiygan holatda Yamama hududiga chiqib turadi. Xolid ibn al-Valid uzoqdan ayolligi ham, ularning bolaligi ham bilinmaydida o'sha olomonni ko'rib taajjubga tushadi. Shuncha odam jang qilgani keldi. Muja'a yana keladi Xolidga, ya Xolid, bular ko'nmadi, bo'lmasam jang qilamiz, deyapti. Xolid ibn al-Valid yarimi ham asrga tushmaydimi? Yarimi ham asrga tushmaydi. Shundan keyin Xolid ibn al-Valid qo'lidagi bor tillolar, otlar, tuyalar, qurol-yaroq, hamma narsa va jizya qo'shimcha qilib jizya to'lashlikka rozi bo'lgan holatda o'sha yerda sulh qiladi. Razı bo'ladi. Bu haqida Abu Bakr radhiyallohu anhu ga maktub yo'llagandan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu dan yana maktubga javob keladida Xolidga buyruq hammasini qirib tasha. Ular eng xatarli odamlar, murtadlar, islomga eng xatarli odamlar. Ayoli bormi? Yamama mintaqasidagi hammasini qir. Xolid ibn al-Valid yana Abu Bakrga javob yo'llaydida men bitimga kelishib qo'ydim. Endi bu bitimdan qaytmayman degandan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhu ham rozi bo'ladi. Undan keyin Xolid ibn al-Valid bu Yamama mintaqasida 2 oy muddat qolib, atrof muhitdagi murtad bo'lgan qabilalarni birma-bir fath qilishlikka sariyalar jo'natib, bu yerda tartib intizom qilishlik uchun qolib ketadi. Düşman safın sındırar Halid ibn Valid, mücahidge ders bolar Halid ibn Valid. Düşman safın sındırar. Ertalabki eşittirişlerimiz mana şulardan ibaret edi. E'tiboringiz uchun teşekkür. Allah subhanahu wa ta'ala'dan ushbu kuningiz uchun barakotlar berishini so'rab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Ibn Valid. Urush sirlarin bilar, shiddat bilan jang qilar, dushman undan qaltirar, Xolid ibn Valid. Dushman safin sindirar, Xolid ibn Valid. Mujohidga dars bo'lar, Xolid ibn Valid. Dushman safin sindirar, Xolid ibn Valid. Mujohidga dars bo'lar, Xolid ibn Valid.
Mag'lubiyatni unutgan, itoat mahkam tutgan, doim janglarda yutgan Xolid ibn Valid. Mag'lubiyatni unutgan, itoat mahkam tutgan, doim janglarda yutgan Xolid ibn Valid. Dushman safin sindirar Xolid ibn Valid. Mujohidga dars bo'lar Xolid ibn Valid. Düşman safın sindirar Halid ibn Velid. Mücahidge ders bolar Halid ibn Velid.